Dersimiz devam ettiramız. Kollarını, yonga çıkışlarını azroq yana azroq sozlaymiz demek. Demek bu yerde tırsak kontrollerini tanlaymiz ve undagi rotate x ya yani rotate z'larini kalitlarini tanlab izolyatsiya qilib olamiz. F'ni bosamiz. Xo'p, bularni azroq ichkariga kiritmoqchiman. Mana shu holatda, ya'ni xo'p, ya'ni tırsakdan o'ng tomonga juda ham bukilmaydi. Ya'ni yon tomonga uni o'rnini to'ldirish uchun esa mana bu kontrollerni izolyatsiya qilib olib, bularni qaytaga tashqariga aylantirib qo'yamiz, chunki qo'l qismi bu joydan tashqariga aylanishi mumkin. Xo'p. Yaxshi. Mana. Xo'p, endi bu kontrollerni amplitudasini ozroq kamaytiramiz, ya'ni miqdorini. Xo'p, ya'ni mamlaqasini kamaytiramiz. Xo'p. Hozirroq kamaytirib ko'ramiz. Demak, shunday bo'lgani yaxshi. Endi qo'lning tashqariga va yoniga aylanishlarini bilak qismiga ham ko'chirib qo'yamiz. Demak, tirsagidan rotate z ni tanlaymiz. Xo'p, demak, mana bu kalit bizga kerak emas. O'chiramiz, D ni bosamiz. Demak, hamma kalitlarni birga tanlab Ctrl C'ni bosib ko'chirib olamiz va black kontrollerni tanlab rotate z'ini aynan shu kadrdan boshlab kvadratlarni o'chirib, aynan shu kadrdan ko'chirganimizni qo'yamiz. Demak, black qismi ham o'ngga va chapga harakatlanadi. Buni bo'rttirib ko'ramiz. Bo'rttirsa yaxshiroq ko'rinadi. Ya'ni harakat qanday bo'layotganligi. Xo'p, demak, yonga va tashqariga harakat bor. Buni amplitudasini kamaytiramiz endi. Ko'ramiz. Endi esa overlap namalga oshirishimiz kerak. Demak, 1 2 3 taga kechib ko'ramiz hozir. Yo'q, 3 taga ko'p bo'lib ketdi. Bo'rttirib ko'ramiz amplitudani. Ha, hozirroq ko'p bo'lgan ekan. 1 taga yana vaqtliroq qo'yamiz. Shunda 2 ta kadrga kechikkan bo'ladi. Yaxshi. Endi amplitudalarini sozlaymiz. Demak, tashqariga chiqishini kamaytiramiz. Ichkariga kirishini ham kamaytiramiz. Xo'p, yaxshi, sezilarli miqdorda bor. Demak, amplitudalarini ko'rib, eng yaxshi natija chiqqan holatiga qo'yishimiz kerak. Bunda albatta tajriba qilib, har xil holatlarni sinab ko'rishimiz kerak. Ko'paytirib, ozroq kamaytirib, shunda yaxshi natijani olishimiz osonroq bo'ladi. Umumiy aylanishlarni ham yaxshi holatiga qo'yishimiz kerak. Demak, bu yerda bilak qismi erkin holatda turish kerak. Maxsus qayqadir burilib turgan holatda bo'lmasligi kerak. Shuning uchun uning umumiy pozasini ham normal nimasiga, ya'ni pozasiga yaqinroq holatda qo'yamiz va ozroq yonga rotetlari bo'ladi. Endi buni ko'chiramiz. Demak, 0-chi kadrda kalit o'rnatib, qolganlarni hammasini ko'chiramiz va keyingi blackni rotate x ga qo'yamiz. Demak, keyingi bilagni shu kanal bo'yicha harakati 14-chi kadrga to'g'ri keladi. Xo'p, demak, 14-chi kadrda kalit qoldirib, qolganlarni o'chirib shu yerga qo'yamiz. Ko'chirgan kalitlarimizni mana buni ham o'chirib tashlaymiz. Va harakatlar davomiyligini uzaytiramiz. D tugmasini bosamiz va animatsiyaning boshini to'ldirish uchun xuddi bir xil kalitni keyingi joydan ko'chirib qo'yamiz. Demak, mana ikkita bilak qismida ham Rotate X kanali bo'yicha animatsiyamiz bor. Endi yelkalarni sozlaymiz. Erkin yurganligi uchun mana bu yelkani alohida kontrollerini tanlab, hop, mana bu Rotate Z bo'yicha pastroqqa tushirib qo'yamiz. Ya'ni erkinroq pozada tursin. Hop, shu Rotate Z ni
ajratsak bo'lamiz va boshqa kontrollerlarni ham, ya'ni boshqa kalitlarni ham bir xil miqdorda qo'yamiz. Hoziroq yana tushiramiz. Demak, bu o'z holida turganda, ya'ni normal pozasida tanasi hoziroq ya'ni yelka qismlari ko'tarilib turganda edi, shuni hoziroq tushirib, erkinroq holatda, ya'ni erkinroq pozaga olib keldik. Xo'p, shu holatda hamma kontrollarimizda animatsiya bor. Endi har bir kontrollarni tanlab, ulardagi animatsiyalarni tekshirib, yanada yaxshiroq qilishga harakat qilamiz. Demak, oyoqlarni tekshirib ko'ramiz. Bitta oyoqda translate x bo'yicha harakat yo'q o'xshaydi. Ikkalasini ham tanlab, ikkalasini ham translate x ni tanlaymiz. Xo'p. Demak, ikkinchisini translate x. Mana ko'rib turganimizdek, bitta oyoqda translate x da harakat yo'q ekan, animatsiya ko'chirilmagan. Ya'ni o'ngga chapga harakatlarda shularni ko'chirib qo'yamiz. Demak, chap oyoqdagi harakatni ko'chiramiz. Buni oxirgi kaliti qanaqa holatga to'g'ri kelayotganini ko'ramiz. Demak, bu yerda harakatni oxirgi kaliti oyoqni yerga to'liq tegishdan 2 ta oldindagi kadrda joylashgan. Hop, bularni ko'chirib olib, hop, keyingi oyoqni ham aynan shu joyiga to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Keraksiz kalitlarni o'chiramiz. Bitta kalitni tanlab, animatsiyani qo'yamiz. Yonidagi keraksiz kalitlarni ham o'chiramiz endi. Keyin hop, demak, animatsiyani aynan kerakli joyga joylashtirishimiz kerak. Oyog'imiz yerga tegishdan 2 ta oldingi kadrda harakatni oxir kalitini to'g'rilab qo'yamiz. Va animatsiyamiz davomiyligini uzaytiramiz. Hop. Oldida bitta kalit o'rnatsak yetarli. Ko'ramiz. Yaxshi. Endi rotate y bo'yicha harakatlarni bir tekshirib ko'ramiz. Ikkalasida ham rotate y da animatsiya bor. Rotate z ni tekshiramiz. Hop, chap oyoqda rotate z da animatsiya bor. Hop, demak bunisida ham rotate z bo'yicha animatsiya bor. Yaxshi. Bu yerda ikkita oyoqning ham translate x ida ozroq o'zgarish kiritishga harakat qilamiz, ya'ni oyoqni yonga harakatlarida ikkalasi ham translate x ni tanlaymiz. Demak, ikkita oyoqning ham yonga chiqayotgan kalitlarini tanlaymiz. Mana bu yerdagi tepadagi kalitlar va ularni ozroq bo'rttiramiz, ya'ni ko'proq yonga chiqsin. Oyog'ini yerdan ko'tarib harakatlanayotgan payt ko'proq yonga chiqadi. Xo'p, endi mana shu harakatni boshlanishini ozroq vaqtroq boshlashga harakat qilamiz. Har bir harakatni boshlanishdagi kalitlarni tanlab, ozroq vaqtroq boshlanadigan qilib qo'yamiz. Demak, bunda oyog'ini yerdan uzilishini boshlashi bilan yonga harakat boshlansin. Hozirda oyoq yerdan uzilgandan keyin yonga chiqishi boshlayapti. Shuni oyoq yerdan uzilishi bilan yonga chiqish boshlanadigan qilib qo'yamiz. Va yonga chiqishni, demak, buni ham bitta kadr oldinroqqa surib qo'yamiz. Demak, vaqtliroq bitta kadr vaqtliroq yonga chiqadi, demak, oyog'imiz. Ko'ramiz. Oyog'imiz yerda yurgan paytda ham ozroq bir-biriga yaqinroq joylashsin. Xo'p, buning uchun hamma kalitlarni tanlab, mana bu yuqori qismidan scale qilsak bo'ladi. Ya'ni scale asbobini tanlab, sichqonchaning markaziy tugmasini bosib yuqoriga tortamiz. Shiftni bosib turgan holatda shunda pastki, demak, mana bu pastki kalitlar pastroqqa tushadi. Ko'ramiz. Yoki o'sha kalitlarni o'zini tanlab pastga tortib qo'ysa ham bo'ladi. Xo'p, oyog'imiz yerga yurganda markazga yaqinroq joylashdi. Demak, biz hozir personajimizning harakatlarini to'liq amalga oshirib bo'lganmiz. Hamma pozalarimiz bor, faqat polishing etapini, ya'ni bosqichini davom ettiryapmiz. Har bir harakatlarni kuzatib, imkon darajasida ularga qo'shimcha qo'shib, yanada chiroyliroq qilishga harakat qilishimiz kerak. Hop, har bir kontrollerlarning harakatini tekshirib chiqishimiz kerak degan. Demak, ko'rib turganimizdek yomon emas, lekin ba'zi kontrollerlarda qo'shimcha harakatlarni qo'shishimiz va tuzatishimiz kerak. Tekshirib ko'ramiz. Chest, ya'ni ko'krak qafas kontrollerida animatsiya